Markaziy bank dollarning so'mga nisbatan qiymatini quyidagicha aytib belgiladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun 26 noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki dollarning so'mga nisbatan qiymatini quyidagicha aytib belgiladi. Unga ko'ra 1 AQSh dollari 12305 so'm, sotib olish esa 12300 so'm, sotish 12340 so'm etib belgilandi. Banklardagi sara kurslar sotish bo'yicha Oktal bank 12340 so'm, Inbu bank 12350 so'm, Poytaxt bank 12350 so'm, sotib olish bo'yicha esa Uzun bank 12295 so'm, Capital bank 12295 so'm etib o'z qiymatlarini belgiladi. Aziz do'stlar, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring, keyingi videolarni biz bilan birga kuzatib boring.